Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda natijni patologlar haqida bo'ladi. Mana akalarimiz chiroyli qilib avrezislarni yopishtirib qo'yishdi patologga mana. Anatomiyasidan tortib bu yog'i o'sha gullarigacha bor ekan. Ustakalarimiz bularni yopishtirib berishadi vodiy bo'yicha aloqaga chiqarishlar. Narxlariga keladigan bo'lsak, mana bunday anatomiyalari 90 ming so'mdan ekan. Mana bunday gullari esa 140 ming so'mdan ekan. Hamma yo'g'i ichida, ya'ni reykapeka hamma yo'g'i ustakalarimiz o'zidan ekan. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, hurmatli obunachilar, ustakalarimiz nomerlari pastda turibdi, aloqaga chiqarishlar. Telegram orqali yozsalang, har xil abrazislarni tashab berishadi. Ma'qul kelganini zakaz berasizlar, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib tursangiz, juda ham chiroyli. Hozirgi kundagi o'sha eng trenddagi patologlardan biri, qadrli obunachilar. Aloqaga chiqarsa, mana shunaqangi garantiyalar natijali patolog qildirmoqchi bo'lsan. Ustakalarimiz manzillari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, xizmatlar butun vodiy bo'yicha aloqaga chiqilaveradi mana.